ho'p sizlarni aldab o'tirmayman to'g'risini aytganimda boshida o'zimni listeningam 5.5 yarim 5 bo'lgan bir xillarda o'n to'qqizta o'n yettita o'n beshtagacha topganman va keyinchalik lrl metodikasidan foydalanib o'zimni listeningimni oshirganman ya'ni bu listening reading listening degani Men o'zim 6 minutes english eshitaman va o'ylaymanki bu juda ham foydali bo'ladi sizlarga ham chunki buni ichida new woab bo'ladi который можете это использовать в вашем п Xo'p, o'sha uh, maqsadga o'tadigan bo'lsak birinchi bo'lib liteing ya'ni l harfi nima oddiy ishnimasiz oddiy просто так eshitasizlar va unda sizni atigi 50% ni tushunasiz. ikkinchisiesa reding unisida sizlar eshitib o'qiysizlar va unda yuz foiz tushunasizlar chunki sizlar konsentratsiya ushlagan bo'lasizlar va rezina o'qib o'qib transkriptsiyasini ham o'qib ham eshitsanglar по lюboму yuz foiz tushunasizlar faqat uning uchun tinch joyda o'tiringlar iltimos hech kim sizlarni bezovta qilmasin va oxirgisi yana bir marta listening va bunda yana oddiy eshitasizlar yana bir marta o'sha radioni ya'ni o'sha podkastda erinmasdan yana eshitganlarda o'sha sakson foizini tushunasizlar agar shu narsani to'xtamasdan har kuni uzog'i beshtadan yoki хотя б uchta to'rttadan eshitsanglar kuniga judayam katta rezultat bo'ladi va sizlar bu rezulьтатni kamida bir haftada ko'rasizlar ya'ni bir ballga же oshgan bo'ladi endi ja bir ball aga bu o'zingizga bog'liqda endi uh, ko'p ko'rsanglar foya oshaveradi liseninlar kamroq ko'rsanglar shu nol besh nol besh balldan oshadi va bemalol ayta ki bir oyda уже yetti 8 sakkizgacha boradi chunki o'zimda hozir shunaqa оpisaнияda kanalimni ssiлkasini qo'yib qo'yaman va u yoqda six minute englishi transkriptsiyasi bilan audiosini qo'yib boraman va sizlar mana shu metodika bilan foydalanib bemalol o'ha eshitib o'zi isoshirishinglar mumkin video yoqqan bo'lsa like va podpiska bosib qo'yishni unutmanglar hammaga rahmat Bye.